Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli do'stlar. Bugun men sizga bir qisqa g'ina turmush voqeasi bilan tanishtirga tilagan edim. Bir xonim silagan edi turmushida bo'lgan holatni esga olib, "Hazrat, men bir stolovida yetakchi bo'lib vazifani o'taydirim. Ham endi davani eratgancha har bir izgilikka, har bir izgilikni o'targa tirishib, har bir kishiga zo'r darajadami, kichkina bir darajadami yoki butunlay darajada bo'lmagan kishiga-da men bir tegiz hurmat bilan anarga undasha edim" deb ayta. Ham o'z turmushin silab bera. Har bir kishi bilan isanashib, har bir kishini ulug'larni ulug' etib, kishilarni kishi etib, har birisine salam berib ishga kirganda men har birisi bilan isanashib chiqa edim. Kunlardan bir kunda reviziya yasab, har bir aybirning yormalar ko'pmi, itlar ko'pmi qolgan ekan degan o'zimcha endi yozib borgan edim. Ham uramga chiqib, yasalma kelish bir konteynerdan biz morozilniy kamera yasagan edik. Shunda itlar ko'pmi qolgan ekan deb sanarga deb chiqdim. Ham bik qati jil irib, o'sha morozilniy kameraning eshigi jabıldı da qo'ydi. Shoqib da qaradim, qishqirib da qaradim, ammo lekin meni eshituvchi kishi bo'lmadi. Sikirib, jilinib, shobib, silkinib qaradim, ammo lekin zotqa menim kishim yetmadi ham, tuna boshladim. O'tirib endi bitdi, shuning bilan turmushim bitdi endi deb, ertangi vaqtga hatli birsi de kirmas, menim yo'qlig'imni birsi de qizg'anmas, meni izlovda bo'lmas deb o'ylab, endi Alloh taolaga duolar bilan yalvargan edim. Ham u vaqtda eshitdim birsi shoqiy. Eshikning tashqi yog'inda "Assalomu alaykum, sen mundami? Munda qochib o'tirasanmi?" deb. Shoqu da bo'ldi, eshik de ochildi. Ham shusha men xizmat etgan yerlikning vaqtyori, soqchisi meni qutqarganin ko'ram. Ham ul silab bera, kun boshida menim borlig'imni birsi de qizg'anmay, hatto ko'bisi menim borlig'imni da bilmaydi deb o'ylaydi. Menim bilan isanlashgan, halimni bilishgan kishilarning birsi ul sen edi deb aytar o'sha boboy. Kelib salamlashib, "Assalomu alaykum" hal bilishadirin. Ham ketganda da "Assalomu alaykum" deb salam berib, sen ketgan vaqtda menim bilan sog' bo'lashganda menga xayrli kishlar, esan-sog' emin shusha ishlaring bo'lsin deb tilab ketaydin. Shusha kunda men kutib o'tirdim, qachon sen shig'irsin ekan? Qachon menga xayrli kishlar, ishlarning o'ngishlig'ini tilab ketirsin ekan? Ammo lekin sen chiqmag'ach, seni izlarga ketdim. Ham shusha konteynerda topdim. Shusha xonim ayta, "Hazrat, shundan da Alloh taolo Qur'onda bek diris aytgan ekan. Shundan da Alloh taolo Qur'onda ayta, A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara." Kimda kim to'zon bir tigi xatli yaxshilik ishlasa, natijasini ko'rashak. Shusha yaxshilik irliqlarining jimishlarin tatiyashak. Kimda kim nosharlik ishlasa, nosharlik irliqlarin shashsa, nosharlikning jimishlarin tatiyashak. Bu dunyoda ham kelasi axirat dunyosida da, hurmatli jamoat. Shunga ko'ra nindigina izgilik ishin ishlay olamiz ekan, salam berib, yilmayib kishining ko'nglin ko'tarib, oshqinlik shusha izgilikni ishlarga o'targa, ham shuning bilan ikki dunyo baxtiga erishib, ikki dunyoda da shusha shodlik, siyinish jimishlarini ega bo'lirga oshqinlik, tarishik, ham Alloh taolaning rahmatine ega bo'lirga umtilik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.